it kucakladınız Ha, dumanı tagida optim. Ayam, sen it bakayım. Yo'q, o'zingdan farqimiz yo'q-ku. Xongirey degani shu bo'ladi. Otana bermaganingizdan keyin it bakaman. Uyimizda katta it bor, yetadi. It vafo, xotin jafo. Siz o'rgatyapsizmi shu gaplarni? Yo'q. Xudoyimga shukr. Yo'qot, e'tiboriga farishtalar kirmaydi. Baribir siz bor joyga ham kirmaydi-yu. Bo'ldi! Hamma yoq qitishib ketyapti. Kasih. Bolalar, ovqat pishdi. Ayol, hamma yerim qishyapti. O'char og'zini.